gibrid g'unajinchalarimiz sotiladi. Nemis parodagi semental urug'dan tushgan g'unajinchalar. Gibrid kelyapti. Bunisi 4 oylik bo'lgan. Bunisi 3,5 oylik. Gibrid g'unajinchalar. Yevichisi tanajoni hamma yog'i sog'lom. Bunisi 3,5 oylik. Oyoqlari ham baquvvat. Oyoqlari ham. Oyoqlari ham baquvvat. 6,5 milliondan bir joyda so'rayapmiz. Ozgina kami bor. Kelishtirib beramiz. Bunisi zavodskoy to'qar. Shoxi yo'q. Bunisi ozgincha shoxi bor. 3,5 oylik. Bunisi 4 oylik. Model ko'rinishlari. Toza narsalar. Kelasi ham bo'ladigan toza narsa. Kelishtirib beramiz.